sizlarga Sof Metal Tom markazi haqida qisqacha ma'lumot beramiz. 15 yillik tajriba bilan biz qurilish, muhandislik va ishlab chiqarish sohalarida mustahkam va sifatli sumka mahsulotlari yetkazib berishda yetakchi hisoblanamiz. Bu yillar davomida 5000 dan ortiq mijozlar bizga ishonch bildirdi. Bizning ustalarimiz ko'p yillik tajribaga ega bo'lib, har bir mahsulot va detal sifati nazorati asosida ishlab chiqariladi va o'rnatiladi. Sof Metal bu shunchaki tom metal ta'minotchisi emas, balki sizning ishonchli hamkoringiz. Biz tezkorlik, yuqori malaka va halollikni har bir hamkorlik bosqichida taqdim etamiz.